Bu kursga hozir sizlarda ham qiziqish bo'lishini bilgan holatda hozir yordamchim o'qigan kurslarni tavsiya qilib ketmoqchiman. Sharofat Qobiljonovada o'qidilar. Bu qizimiz 6 yillik SMM tajribaga ega bo'lgan yaxshi mobilograf SMMщик lardan bittasilar. Bularda mana o'qisanglar, 5 kunlik tarifi ham bor va 1 oylik tarif ham borda. 5 kunlikda sizlar tez o'rganishim kerak desanglar, 5 kunlik tarifni olsanglar bo'ladi. Onlayn ham, offlayn ham o'rgatadi. Ya'ni borib o'rgansanglar ham bo'ladi yoki onlayn o'rgansanglar ham bo'ladi. 5 kunlikda sizlar target, SMM, mobilografiyani noldan o'rganasizlar. Instagram barcha sir asrorlari bilan chiroyli video olishdan tortib SMMchilik, mobilograflikni va target yoqishni hammasini o'rgatadilar va bir oylik kurslarda ham shunaqa. Va u yerda siz agar offlayn o'qiydigan bo'lsangiz, borib bemalol o'zlarini studiyalarida, ularni 14 ta zonalar, o'sha zonalardan ham tekinga foydalanib, o'zinglar studiyada ishlab o'rgansanglar bo'ladi. Hamma narsani noldan, hech narsani bekitmasdan zo'r qilib o'rgatib qo'ya oladilar. Bunga bemalol man o'zim kafolat.